Doktor Ali kompaniyasidan aziz xalqimiz uchun Ramazon aksiyasi. Sustamli Doktor kompleks mahsulotini 2 dona xarid qilish orqali siz quyidagi sovg'alarga ega bo'lasiz. Bular salomatlik to'plami, Doktor Ali shifobaxsh choylari, Alibobo eliksiri va qiymati 500 ming so'mlik Doktor Ali klinikasidan vaucherga ega bo'lasiz. Bunday manfaatli va foydali aksiyadan unumli foydalaning. Buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling. Men Bo'tasheva Nasibaxon, Xo'jaobod nohiyasining Qidirsha qishlog'idan keldim. 5 yildan beri dard azobida qiynalib yuraman. Oyoq qo'llarim uyushadi. Shu dard orqasidan 5 yildan beri davolanib, reklamadan shu ko'rib, ixlos bilan kelib, men ham shifo toparmikanman deb shunga ixlos bilan ichyapman. Foydasi juda katta ekan. Mana bunday foyda topyapman. Yana shu olgani keldim. Shu doktorlarimizga hammasiga rahmat. Hamshiralarimizga ham hammasi yordam berishyapti. Allohga ming bora shukur.